Assalomu alaykum. Siz O'zbekiston telekanalida salomatlik formulasi ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Va studiyada men, Nigora Karimboyeva. Bugun ham salomatlik yo'lida izlanishda davom etamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, bir hafta oldin biz salomatlik formulasida varikoz xastaligi haqida suhbatimizni boshlagandik. Savollarimiz ko'p bo'lgani sababli ushbu mavzu yuzasidan yana bir ko'rsatuv tayyorlamoqdamiz. Bugun studiyamizga aynan shu shifokorlarni yana bir bor taklif qildik. Suhbatimizni o'tkazib yubormang. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Marhamat, sizni divanga taklif qilaman va savollar bilan sizga murojaat qilishni davom ettiraman. O'tgan ko'rsatuvimizda juda ham qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'ldik, jarayonlarga guvoh bo'ldik va bugun ham aynan mana shunday o'tkazamiz degan umiddaman. Umuman olganda varikozni sabablari qanday degan savolga siz sabablari turlicha dedingiz, lekin o'zimdan kelib chiqqan holda savol bermoqchiman. Meni ishim kun davomida harakatda o'tadi, ya'ni tik oyoqda, poshnali poyavzalda. Bu ham varikozga sabab bo'lishi mumkinmi? Sabab bo'lishi mumkin, ya'ni kuni bo'yi oyog'ingizda nagruzka bo'ladi, oyog'ingiz charchaydi. O'sha venalar tomirlarimizga qon turib qolish holatlari kuzatiladi. Oriqlar ham, o'sha charchashlar ham shuni hisobiga ham kelib chiqadi. Lekin hamma holatlarda ham varikoz kelib chiqmaydi. Agar o'sha naslimizda varikoz bo'lsa, ota-onamizda chiqish ehtimoli yuqoriroq. Undan tashqari siz qo'shimcha sport bilan shug'ullansangiz, ishingizdan tashqari o'sha profilaktik jarayonlarni, ya'ni yurish, biz tavsiya qilamiz kasallarga har xil yengil muolajalar oyoqlaringizga qilib tursangiz, o'sha ish davomida ham chiqish ehtimoli kamayadi. O'zi umuman olganda qaysi kasb egalarida bu kasallik ko'proq uchraydi? Endi ko'proq o'sha turib ishlaydigan bemorlarimizda uchraydi, o'qituvchilarimizda ko'p uchraydi. Ayniqsa yoz vaqtida o'qituvchilarimiz juda ko'p murojaat qilish boshlaydi. Otpisk vaqtida lechenie qilishadi. Sotuvchilarimizda ko'p uchraydi. Og'ir ish qiladigan, ya'ni yuk ko'taruvchilarimizda juda ko'p uchraydi. Ular xirurglarda ham, biz o'zimizda ham hozir mumkinda kichik invaziv operatsiyalar hisobiga vaqtlar kamayib qolgan, lekin oldinlari 10 soatlab, o'zim ham esimda 12 soatlab operatsiyalarda turardik. Xirurglarda ham shu oyoqda katta-katta nagruzka bo'ladiganlarda uchraydi. O'tgan ko'rsatuvda biz asosan kosmetik jihatdan, ya'ni estetik jihatdan varikozni qanday davolash, ana shu ko'k ipchalarni qanday yo'q qilish haqida gaplashdik. Chunki amaliyotni ham ko'rdik, kompression chulki va bintlar haqida suhbatlashdik va menimcha navbat endi jarrohlik amaliyotiga yetib kelmoqda, lekin undan avval ham men sizga bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Salomatlik formulasi chati bor. Aynan shu yerga bizning muxlislarimiz o'z savollari bilan murojaat qilishadi va aynan shu savollardan biri bilan bugungi suhbatimizni boshlasak yaxshi bo'lardi. Menga tekshiruvlardan so'ng kichik chanoq sohasi varikozi tashxisini qo'yishdi. Bu ancha jiddiy kasallik ekan, hatto uni davolamasdan turib homilador bo'lish ham xavfli ekan. Shu gap rostmi debdilar? Kichik chanoq sohasidagi varikoz kasalligi kuzatilishi mumkin. Ko'pincha ayollarimizdan keyin o'sha homiladorlik davrida boshlab paydo bo'ladi. Endi u varikoz qanchalik rivojlangan darajasiga bog'liq. Uning uchun biz qo'shimcha tekshiruvlar qilamiz va kerak bo'lsa, o'sha holatlarda ham biz endovaskular, endovenoz bugungi kunda zamonaviy kesmasdan rentgen angiograf apparatlari ostida qilinadigan muolajalarimiz bor. Bu haqida bizni endovaskular qon tomir jarrohimiz Temirov Surat Nimatovichga murojaat qilamiz. Juda soz. O'zlari shu muolajalarni bajaradilar. Demak, ularga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Marhamat. Demak, bu jarayon qanday o'tkaziladi? Kichik chanoq bo'shlig'ida venoz to'laqonlik sindromi, bu kasallik shunaqa nomlanadi. Bir necha marta homiladorlik bo'lish natijasida bu kasallik kelib chiqish ehtimoli kuchayadi. Endi bu kasallikni to'liqroq tushunish uchun anatomiyaga bir nazar tursak. Mana bu ekraningizda anatomik ko'rinish ko'rinib turibdi. Ya'ni o'sha kichik chanoq bo'shlig'i a'zolarini bachadon, tuxumdon va tuxumdon atrofidagi a'zolarini venoz qon bilan ta'minlanish.
ko'rib turibsizlar, ikkita tarafda ham bachadan va uni atrof oldidagi tuxumdonlardan venoz ketishi chap taraflama buyrak venasiga, o'ng taraflama pastki kavak venasiga qo'yilmoqda. Bu normal ko'rinish. Ko'rib turgan bo'lsangiz, chap tarafdagi rasmda bu venalarda ham klapanlar borligi ko'rinmoqda. Ya'ni bu klapan normal holatda qonni yuqoridan pastga tushishini oldini oladi. Va sinxron ravishda nafas olgan vaqtimizda qon nafas chiqarganda tepaga qarab harakatlanadi, nafas olgan vaqtda klapan yopiladi, ya'ni qonning pastga tushishi to'xtatiladi. Ko'plab bir necha marta homilador bo'lish natijasida yoki tug'ma holatlarda bu klapanlarning yetishmovchiligi bo'ladigan bo'lsa, qon yuqoridan pastga qarab ketib yurishi kuzatiladi. Mana bu diafragmada ko'rib turibmiz. Mana 90% ayollarda bu holat kuzatilmaydi, 10% ayollarda bu kuzatilishi mumkin. O'sha 10% holatini ko'rib chiqadigan bo'lsak, o'sha 10%dan ham faqatgina 40%dagina klinik simptomlar kelib chiqadi. Ya'ni 60% kasal bu hech qanaqa klinik simptomatikasiz, faqatgina anatomik venalarning kengayishi kuzatiladi. Bemorni hech qanaqa shikoyatlar bezovta qilmaydi. 40% holatlardachi, 40% holatlarda endi o'ziga xos simptoma kompleks kelib chiqadi. Bemorlarimiz qorinni pastki qismida doimiy og'riq va uzoq davom etadigan menstrual qon ketishlar kuzatilishi mumkin. Va ushbu holatlarni kelib chiqadiganda statistikaga qaradigan bo'lsak, qorinning pastidagi og'riq 40% holatlardagina aynan mana shu venalar sababli kelib chiqadi. Bu tashxisni qo'yish uchun ayol flebologga boradimi yoki ginekologga? Afsuski, bu shikoyatlar bilan ayollar ginekologga birinchi murojaat qilishadi. Ya'ni bu bemorlar o'zida venoz kasalliklari borligi haqida shubha ham qilishmaydi. Va ginekologlar tomonidan yoki ultratovush vrachlarimiz tomonidan bu bemorlar flebologga yo'naltiriladi. Va biz keyin ultratovush tekshiruvda shubha paydo bo'lgandan keyingina yana chuqurroq tekshiramiz. Mana bu tekshiruv magnit rezonans flebografiya deyiladi. Mana bu strelkalar orqali ko'rib turibsiz, o'sha ikkita tarafda ham tuxumdon venalarining kengayganligi va bu venalar orqali qonni yuqoridan pastga qarab oqayotganligini ko'ramiz. Bu holat biz uchun keyingi davolash usullariga ko'rsatma hisoblanadi. Ya'ni biz bemorda tashqi tarafdan venalar borligini ko'rdik, klinik simptomatika borligini aniqladik va qo'shimcha tekshiruv, chuqurroq tekshiruv orqali bu venalarda klapan yetishmovchiligini tasdiqladik. Keyingi etap endi bu yetishmovchilikni oldini olish, ya'ni kasallikni davolash hisoblanadi. Oyoq varikoz kasalligini davolagandagi kabi bu holatda ham bu venalardan voz kechishga to'g'ri keladi. Ya'ni qon mutadil holda emas, qon noto'g'ri holda harakatga kelmoqda va qon pastda kichik chanoq a'zolarida to'planmoqda. Davolash usuli faqatgina bu bitta, o'sha qonni pastga qarab yo'nalishini yo'qotish. Rasmda ko'rib turibsizki, biz yo'qotish uchun ikkita venani ham kesmasdan va maxsus apparatlar ostida bitta inyeksiya orqali, kateter orqali ikkita vena ham yopiladi. Mana o'ng tarafda o'sha chap tuxumdon venasi yopilgandan keyingi ahvol, chapdagi rasm bu o'sha kateter o'sha o'ng tuxumdon venasining ichida turibdi. Ya'ni etapli ko'rsatilgan bu rasmda o'sha oldin buni yopilgan, endi buni yopish jarayonida turibdi. Natijada kichik chanoq a'zolariga venoz qon kelishi to'liq pastga qarab tushishi to'xtaydi. Endi bemorlarda boshqa savol paydo bo'ladi. Endi qon qanaqa qilib ketadi? Bu holatga yana bitta javob berishimiz mumkinki, biz patologik yo'l qon yo'nalishini to'xtatdik. Buning natijasida qonni pastga qarab tushishi to'xtadi. Tepaga qarab yo'nalishi bu biz yopmasimizdan oldin ham o'zini maxsus kollateral tomirlar orqali ketayotgan edi. Ya'ni o'sha mutadil ahvolda qanday ketgan bo'lsa, qon yuqoriga qarab, o'sha holatda ketishi to'xtamaydi. Aksincha, pastga qarab tushishi to'xtatiladi. Davolamasa qanday asoratlarga olib keladi? Yillar o'tishi bilan bu kichik chanoq venoz yetishmovchiligiga olib keladi. Ya'ni xuddi oyoqlarda bo'lganlik kabi sonning yuqori qismida ko'plab varikoz venalarining paydo bo'lishi, qorinning pastida doimiy og'riq va eng yomoni bu o'sha kichik chanoq venalarining tromboziga olib kelishi mumkin. Oyoqlardagi venoz trombozdan farqli ravishda buni bemor bilmay qoladi. Ko'rinib turgan venoz tomir yo'q.
Neticede bu venöz tromboz çukur venalarını yani asosiy tomirlarga o'tib ketib bu yomon asoratlar yoki bo'lmasa fatal asoratlarga olib kelish sabablari ham bo'lishi mumkin. Demak, e'tiborli bo'lish kerak. Mana bizga xat yo'llagan muxlisimizga vrach, shifokor avvalo bu xastalikni davolab, keyin homilador bo'ling deb tavsiya bergan. Chunki keyingi homiladorlik bu xastalikdan keyin bu venalarda yetishmovchilikni yanada kuchaytiradi. Va butun homiladorlik kechishi vaqtida venadagi jarayon yana og'irlasha boshlaydi. Va tug'ish vaqti o'sha oddiy yo'l bilan bo'ladimi yoki xirurgik yo'l bilan tug'dirish bo'ladimi? Bu vaqtda har xil asoratlar olib kelishi ehtimolligini oshiradi. Ya'ni venöz tromboz asorati olib kelishi mumkin yoki bo'lsa o'sha venöz kengaygan tomirlardan qon ketish asoratini ko'paytirishi mumkin. O'sha asoratlarni oldini olish uchun iloji bo'lsa bu kasallikni davolab, ya'ni venöz yetishmovchilikni yo'qotib, keyin homilador bo'lishga harakat qilgan maqsadga muvofiq bo'ladi. Yana bitta qo'shimcha aytmoqchi edim. Marhamat. Yuqorida ozgina aytib ketdilar. Ayrim holatlarda oyoqdagi varikozlar ham shu kichik chanoqdagi varikozi hisobiga kelib chiqadi. Ya'ni ular murojaat qilganda biz ultratovush tekshiruvida varikoz kelib chiqishi joyini qidirganimizda, qarayotganimizda katta teri osti venasi klapli yetishmovchilik aniqlaymiz. Lekin bemorlarimiz ostidan chiqib ketgan bo'ladi, ya'ni chov sohasidan, kichik chanoq sohasida hosil bo'lgan varikozlarimiz chov soha orqali oyoqqa chiqish boshlaydi. Bu ikkilamchi varikoz hisoblanadi. Oyoqdagi birlamchimiz ikkilamchi varikoz hisoblanadi. Shunday holatlarda ham birinchi darajada shu kichik chanoqdagi varikoz tomirlarimizni davolashimiz kerak. O'zi varikozni davolash deganda ko'pchilikning ko'z oldiga hozirgi paytda lazer muolajasi keladi. Hozir mana lazer haqida ham bir muxlisimiz savol yo'llaganlar, agar ruxsat bersangiz shu savolga murojaat qilamiz. Kasbim taqozosi bilan oyoqda ko'p tik turaman, oyoqlarimda bo'rtib chiqqan tomirlar bor. Dugonamning aytishicha, lazer yordamida tez davolash mumkin ekan. Bu qanday amalga oshiriladi va lazer davolash usuli hammaga birdek tavsiya etiladimi deb so'rabdilar. To'g'ri, bugungi kunda O'zbekistonda va dunyoda endovenoz lazer ablitratsiya operatsiyasi bor. Ya'ni bu jarayon xirurgik traditsion operatsiyadan farqliroq, deyarli og'riqsiz, ya'ni mahalliy anesteziya yordamida bajariladi. Bemor o'sha kuni o'zida ham klinikadan chiqib ketdi, ertasiga ishga ham chiqib ketishi mumkin. Mana videomizda shu jarayon etaplari ko'rsatilgan. Ana tomirimizning ichiga kateter qo'yiladi, orqali lazerni svetovod, mana qo'limda ham ushlab turibman. Shuni shu lazer svetovod ultratovush yordam kontrolida tomir ichiga kirgiziladi. Mahalliy anesteziya bajarilganimizdan keyin maxsus apparati bor, o'sha apparatga ulanadi. Maxsus har bitta tomir diametriga qarab rejim tanlanadi. Shu keyin yordam yoqilgan, bu bandani ham yoqdim. 360 gradus tomir ichiga juda baland yuqori darajada temperatura beriladi. Tomir sekin yopilib, keyin bir necha oy ichida bu tomir varikoz kengaygan tomir so'rilib ketadi. Bemor hech qatti kesilmaydi, ko'rganimizdek kichkina kateter, ya'ni prokol qilinadi. Muolajadan keyin bemorimizga kompressionni chuki o'tgan ko'rsatuvimizda aytganimizdek kiyiziladi. Bu holatda sal bemorimizga ko'proq yurish tavsiya qilinadi. 2 soat ko'proq yurish tavsiya qilinadi, ya'ni o'sha har xil traumatik asoratlarni oldini olish uchun. Traditsion operatsiyadan farqimiz aytganimizdek, hech qatti kesilmaydi, bolnitsada yotmaydi, narkoz olinmaydi, mahalliy anesteziya qilinadi, ertasiga ham bemorlar ishga ham qaytib ketsa bo'ladi va deyarli og'riqsiz. Aynan mana shu amaliyot qaysi bosqichda buyuriladi? Chunki biz o'tgan ko'rsatuvimizda varikozni bir necha bosqichlari haqida gaplashdik, qaysi bosqichda o'tkazish kerak? Operatsiya lazerni endovenoz lazerni operatsiya ikkinchi bosqichdan boshlab tavsiya qilinadi. Ya'ni o'sha ultratovushimizda klapan yetishmovchiligini aniqlaganimizdan keyin bu ikkinchi darajada hisoblanadi. Yog'iga yetishmovchiligi holatlari kuzatiladi, ya'ni shish paydo bo'ladi, trofik yaralar, o'sha asoratlari o'sha ikkinchi darajadan boshlab yog'iga hamma darajalarda bajarilishi kerak. Rasmimizda mana shu endovenoz lazerni operatsiya oldindan va keyingi holatlari ko'rsatilgan. Bemorlar hech qatti shramlarni ko'rayotganingiz yo'q. Bemorlarimizga shu amaliyotdan keyin ham davo, ham estetik natija ko'rinib turibdi. Yaqqol ko'rinyapti farqi operatsiyadan oldin va keyingi suratlarda. Bu holat bir oydan keyingi holat. To'g'ri, operatsiyadan keyin ko'karishli bo'ladi, pigmentatsiyali bo'ladi, keyin asta-sekin hammasi so'rilib, sog'lom oyoqdek bo'lib qoladi. Bu amaliyotdan keyin qancha vaqt nazoratda bo'lish kerak?
Hamma bemorlarimiz bir yil davomida bizda nazoratda bo'ladi. O'zini keladigan kunlari bor. Registratorimizga telefon qilib 5 minutga keladi. Shunda ultratovushda o'sha qay darajada yopilgan, tomir qanaqa so'rilyapti, nima bezovta qilyapti, o'shalarni so'rab olamiz. Ve bemorga qanaqa savollar bo'lsa, o'sha savollarga javob berib, bemor yana o'zini hayotiga qaytib ketaveradi. Bir oy davomida elastik chulkida yuradi. U yog'iga faqat bu nagruzkalar bo'lsa, sport bilan shug'ullansa, o'sha paytlarda faqat kiyish tavsiya qilinadi. Qolgan payt chulkidan ham voz kechadi. Bugun studiyamizda aynan mana shu amaliyotni boshdan o'tkazgan mehmonimiz bor. Keling, ular bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Marhamat, o'zingizni tanishtirsangiz. Assalomu alaykum. Mening ismim Abdugatova Gulnoza. Sizni bu kasallik qachon bezovta qildi? Mana bu varikoz kasalligi 2-chi homilamda boshlangan va 3-chi homilador bo'lganimda kuchayib ketdi. Keyin men bu kasallikni davosini deb bilmaganman. Keyin bularga murojaat qildim. Shahzod Dilshodovichga qabullariga yozildim. 1 yil oldin shu ko'rikdan o'tdim. Shu sizga faqat lazer orqali operatsiya qilsak, shuni shunda anaqa varikozingizdan xolis bo'lasiz deb o'tgan yili operatsiya qildirganman va lazer bo'yicha. Operatsiyadan oldin boshqa yo'llarini ham izlaganmisiz yoki vrachni tavsiyasiga ko'ra operatsiyaga rozi bo'lib shuni boshingizdan kechirdingizmi? Faqat shu tug'ruq jarayonimda shu ginekolog vrachlarim shu elastikli bint bo'ylab liaton surib yurasiz deb tavsiya berishgan, lekin unaqa fibrologlarga bormaganman. Birinchi marta bularga murojaat qildim. Bularning tavsiyalari bo'yicha operatsiyaga rozi bo'ldim, ishondim. Mana hozir biz monitorda ko'rdik, bu operatsiya qanday o'tkazilishi. Chindan ham og'rimaydimi? Chindan ham shunday tez o'tkaziladimi? Ha, rostdan. Operatsiyadan oldin juda vahmaga tushdim. Lekin operatsiya jarayonida umuman hech narsa sezmadim. Faqat shu kol qilinadi. Operatsiya jarayonida hatto vrachimizga yaxshimisiz, nega jim yotibsiz, nimadir sezvasizmi deb 2-3 marotaba so'radilar. Lekin hech qanaqa og'riqlarni sezmadim. Operatsiyadan keyin turib, yarim soat yurib, uyga ketib, xohlagan ishimni qildim. Hattoki uyimdagilar operatsiya bo'lganimni bilishgani ham yo'q. Sezishmadi endi. Demak, siz aytmasdan o'zingiz borib, xatxo'jayinim bilganda. Lekin bitta tomondan mana juda ham yaxshi jarayon ekan, chunki inson keyinchalik ham o'zining ishi bilan bemalol shug'ullanaveradi, hattoki bir kunini ham yo'qotmaydi, faqat vrachlarning tavsiyalariga e'tibor bersa bo'ldi. Qanday tavsiyalar berilgan? Shu operatsiyadan keyin shu yarim soat bizani klinikamizda yurasiz dedilar, yurdim. Uyga borgandan keyin yana 1 soat yurasiz dedilar. Og'ir ko'tarmaysiz, bir oy dedilar. Bu chulkini bir kun yechilmaydi dedilar. Ertasi kuni obrabotkaga kelasiz dedilar. Balan poshni kiymaysiz. Shu narsalarni qilib turasiz dedilar. Demak, ana shu tavsiyalarga siz rioya qildingiz. Rioya qildim. Shundan keyin hech qanaqa menda og'riq, bezovta qilmadi. Shu paytgacha hammasi yaxshi. Tomirlar ko'rinmayaptimi? Yo'q, yo'q, ko'rinmayapti. Hammasi yaxshi. Muvaffaqiyatli o'tgan hammasi. Tashakkur. Keling, shifokoringizdan ham so'rab ko'ramiz. Qanday qo'shimchangiz bor? O'sha og'riqsiz deb aytdilar. Bemorlarimiz ko'pincha birinchi savoli haqiqatan og'riq bo'ladimi? To'g'ri, bu bemorlarimiz tushunamiz, endi xavotir olishadi og'riqlardan. Bemorlarimiz aynan mahalliy anesteziya qilayotganimizda endi teriga ukol qilamiz. Shu mashu ukollarimizni bemorlarimiz sezadi. Bo'ldi. O'sha bitta tomir bo'ylab 4-5 ta joyga ukol qilinadi. Bo'ldi. U yog'iga anesteziya o'zini keyin lazer bilan tomir yopib ketishlarimiz u jarayonlarni bemorlarimiz umuman shu juda yuqori gradusda 1000 gradusgacha qiziydi. Bu narsani umuman sezmaydi bemorlarimiz. Hattoki o'sha qiziganini ham. Yo'q, sezmaydi bemorlarimiz. Shunchalik protseduramiz xavfsiz. Yana bitta narsa aytib o'tmoqchi edim. Oddiy xirurgik arxli tomoni ko'p uchraydigan savollarimiz bemorlarimizdan qayta chiqadimi deb. Operatsiyadan keyin qayta chiqish ehtimoli lazer obliteratsiyadan keyin 10 barobar kamroq uchraydi. Sabablardan bittasi, birinchidan biz oldindan tomirimizni to'liq 100% aniqlab olamiz. 100% qaysi tomirini
zararligini topib, o'sha tomirni faqat selinopravlenni o'sha tomirni yo'qotamiz. Jarohatlik amaliyotida ko'pincha holatlarda, ya'ni ko'rmasdan bir xilda tomirni taktik xato deymiz, tomirni qop ketishi mumkin, ya'ni qaytib chiqish ehtimoli bor. Lazerdan keyin bu qaytib chiqish ehtimoli juda kamdan kam uchun. Mana bekorga so'ramadim hozir bulardan, chunki odam o'zini oyoqlariga, masalan, o'sha oynada ko'rganida ham e'tibor beradi. Ayniqsa muolajadan keyin yana qaytib chiqmadimi ekan degan o'sha savol hammani qiynaydi. Demak, hammasi joyida. Qaytib chiqmadi. Bularda katta tomirlari hammasi yo'qolgan. Tomirlari o'sha 1 yildan keyin o'zingizda ko'rganimizda so'rilib yo'qib ketgan, o'sha umuman yo'q. Faqat o'sha kosmetik jihatda mayda tomirchalari bor. Hozir shunga protseduraga bir qatnayotdilar shu. Bugun studiyamizga kelganingiz uchun sizga katta rahmat. Bilaman shoshib turibsiz. Shuning uchun sizga ruxsat beramiz. Vaqtingizni ajratib kelganingiz uchun minnatdormiz. Rahmat. Sog' bo'ling, o'zingizga ehtiyot qiling. Rahmat. Biz esa suhbatimizni davom ettirar ekanmiz. Aynan mana shu qo'lingizdagi jihoz deymizmi? Lazerni svetovod deydi buni. Ha, shu haqda so'ramoqchiman, chunki bu ham inson organizmining ichiga kiradi. To'g'ri. Qon tomirlari bilan kontakt bo'ladi. Kontakt bo'ladi. O'sha qon tomiriga kirgan har qanday jismdan shaxsan men cho'chiyman. Bu operatsiya jihatidan emas. Chunki hozir bir shunday asrda yashayapmizki, kasalliklar juda ham ko'p, shaxsiy gigiyena degan narsa bor. Shu tomonlama so'ramoqchi edim, bir marotaba ishlatiladimi yoki qayta-qayta? Savolingiz juda o'rinli. Bugungi kunda endi yangi texnologiya kirib kelgan sari bu uskunalarimiz arzon turmaydi. Buni qayta sterilizatsiya qilib, yana qaytadan ishlatsa bo'ladi teoretik tomondan. Lekin buni qilish mumkin emas. Bizning klinikamizda bunday bo'lmaydi. Nechta sotib olsak, 10 ta sotib oldikmi, 10 ta kasalga ishlatdikmi, 10 ta sterilizatsiya bo'ladi momentalni. Bir marta ishlatiladigan uskuna. Chunki buni qayta sterilizatsiya qilgandan keyin baribir kichkina porlari bor, keyin bu shishadan qilingan. Bir marta ishlatgandan keyin juda aytganimda yuqori temperaturaga cho'q qiziydi. Mayda trishnalar paydo bo'lishi mumkin, sinish ehtimoli bor qayta ishlatganda. Va umuman infeksion qanaqadir va etik jihatdan bemorimizga bir xil kasalarimiz bir marta ishlatamiz, so'rasa ha bir marta deb ikki marta ishlatish mumkin deb yolg'on gapirish mumkin. Shu narsalarni oldini olib, tibbiyotda bir marta ishlatilgan narsani bir marta ishlatish kerak. Upakovkasida ham ingliz tilida single use, ya'ni Yevropada ishlab chiqariladi bu narsa, single use deb yozilgan instruksiyasi bo'yicha ishlatish kerak. Demak, bir marotaba. Ha. Tashakkur. Endi e'tiboringizni yana bir maktubga qaratmoqchiman. Varikozni tabiiy yo'l bilan uy sharoitida davolasa bo'ladimi? YouTube'da ko'rdim. Ko'k pomidorni kesib, tomirga bog'lab qo'yilsa, 10 kunda varikozdan asar ham qolmas ekan. Bu qanchalik to'g'ri? Hozir o'tgan kursda va bu kursda ko'rsatilgan yuqori texnologiyalardan keyin albatta pomidorga qaytish g'alati. Lekin tan olaman. Agar menga qandaydir tashxis qo'yilsa, men ham dori vositalaridan tashqari tabiiy yo'llarni izlayman. Chunki ba'zida bo'lib qoladi, yordam berib qolar deymiz, ayniqsa buni ko'rsatib berishsa. Hattoki salomatlik formulasi chatimizga ovozli xabar ham kelgan. Tomirlar, oyoqdagi tomir bormi? Oyoqdagi qaqshat yoqqan suyaklarga bormi? Hamma narsaga juda ham yaxshi. Alhamdulillah 55 ga kelganman, lekin oyog'imda bitta ham tomir yo'q. Men ham 25 yil poliyada, ya'ni dalada ishlaganman, qap ko'tarib nima qilib. Nu, haliga savon bilan oyog'imga surtib qo'yaman kechga. Nu, ozonda ertalab yuboraman. Qaytib meni surtib qo'ysangiz ham bo'laverar. Kechga yana yuboraverasiz. Mana shunday gaplar, ya'ni kimdir pomidor, kimdir sovun, kimdir ariga chaqtiradi. Nima deysizlar? Yordam beradimi? Bu hozirgi kunda fibrologga eng ko'p beriladigan savollardan bittasi. Tashxis qo'yilgandan keyin shifokor nima qilsam bo'ladi? Davolab ko'rsam bo'ladimi? Uy sharoitida qanaqa tabletka ichsam bo'ladi? Yoki bo'lmasa faqatgina arimas hozirgi kunda zuluklar qo'ydirib, o'sha kengaygan venalarning ustiga zuluklar qo'ydirish keng tarqalmoqda. Shikastlangan oyoqqa hijama qo'ydirish keng tarqalmoqda. Yana oyoqni pastki qismiga qanaqa plaster qo'yib ko'rsatmoqda internetda shu mana qora narsa chiqdi bo'ldi varikozing uje chiqib ketdi bo'lan deb. Bularni hammasiga ishonib bo'lmaydi. Bu o'tgan ko'rsatuvda aytdik, varikoz kengaygan vena bu anatomik struktura. Buni orqaga qaytarib bo'lmaydi. Pomidor yish bilan yoki bo'lmasa sovun bilan har xil nima qilib zulukni kengaygan varikoz ustiga qo'yish bu juda og'ir oqibatlarga olib kelishi mumkin. Ya'ni
bu venani biz tromb hosil bo'lishiga olib kelishimiz mumkin. Yoki mana yillar davomida hosil bo'lgan varikoz natijasida surunkali venoz yetishmovchiligi natijada o'sha shikastlangan oyoqda terida trofik o'zgarish bor. Biz u yerga zulik qo'yamiz. Ya'ni o'zi kasal teriga biz uni terini yaxshiligini buzamiz. Natijada yara paydo bo'ladi, u bu yara hech qachon bitmaydi. Keyingi narsa bu hijoma. Hijoma ham o'sha oyoqqa qo'yadigan bo'lsak, bu hijomadan keyingi paydo bo'lgan yara bitmaydi. Savunlarga keladigan bo'lsak, savun yoki bo'lmasa o'sha pomidorni o'sha shikastlangan oyoqqa qo'yish bu faqatgina zarar olib kelishi mumkin. Lekin foyda olib kelish to'g'risida hali hech qanaqangi tasdiqlangan axborot yo'q. Yana bir savol bilan muxlisimiz murojaat qilibdilar. Varikoz kasalligi bor odam issiq qumga tushishi mumkinmi deb so'rabdilar. Bunga yana boshqasini ham qo'shmoqchiman, chunki ba'zi bir xastaliklarda misol uchun issiq hammomga, saunalarga borish mumkin emas, umuman issiq suv havzalariga borish mumkin emas deyishadi. Mana bu yerda qumni ham so'rabdilar, mumkinmi yoki yo'q? To'g'ri, savol ham ko'p uchraydi. Operatsiyadan keyin bizda bitta tavsiyamiz bor. Bir oy davomida qizdiradigan narsalar, saunalar, горячий ваннalar mumkin emas. Qat'iyan. Ya'ni o'sha qum ham mumkin emas. Varikoz bo'lgan kasallardan operatsiyadan keyin ham aytilgan vaqtda mumkin emas. Chunki bu holatlarda shu tomirlarda tromb hosil bo'lish ehtimoli juda yuqorilashadi. Demak, ehtiyot bo'lamiz. Umuman olganda varikozi bor odamlar yana nimalarga e'tibor berish kerak? Nimalardan ehtiyot bo'lish kerak? Ishi turgan holatlarda bo'lsa, o'sha ko'p turib qolishdan ehtiyot bo'lish kerak. Majburan turadigan bo'lsa, o'sha bitta joyda qimirlab oyoqlarini, o'sha qon turib qolganini harakatini kuchaytirish kerak. Oyoq mushaklarimiz nasos funksiyasini bajaradi. Qanchalik ko'p harakat qilsak, shunchalik biz qonimizni haydaymiz. Chakish, ichish bu hammasi ham avvalambor tomirlarga ta'sir qiladi. Demak, sog'lom turmush tarzi. To'g'ri. Bemorlarimizga sog'lom turmush tarzi avvalambor tavsiya qilamiz. Bir xil noto'g'ri fikr yuradi, varikoz kasalligi sport shug'ullanish mumkin emas. Aksam bemorlarga sport nomer tavsiya qilamiz. Faqat bitta narsasi bor, zanimatsiya qilayotgan vaqtida elastik chuki yoki golfi kiyib olish kerak. Va har doim har bir xastalikni oldini olishda yoki davolashda biz to'g'ri ovqatlanish haqida gaplashamiz. Agarda ruxsat bersangiz, sizni studiyamizga burchagiga taklif qilaman va aynan mana shu mavzudagi savollarimizga sizdan javob kutaman. Aziz teletomoshabinlar, bizdan yiroqlashmang, salomatlik formulasi davom etadi. Demak, varikoz xastaligiga duchor bo'lgan odamlar uchun maxsus parhez mavjudmi yoki istagan taomlarini ishlari mumkinmi? Varikoz kasalligida maxsus dieta mavjud emas, lekin asosiy diqqatimiz ana tana vaznini kamaytirishga, qabziyatni oldini olishga va tarkibida vitamin C, rutsin moddalari ko'p bo'lgan mahsulotlarni iste'mol qilishga qaratishimiz kerak. Semizlikka qarshi nimaga kurashish kerak varikoz kasalligida? Qanchalik tana vaznimiz katta bo'lsa, demak, aylanib yuruvchi qon miqdori ham shunchalik katta degani. Bu degani venalarimizga yuklamaning oshishi hisoblanadi. Demak, oyoqlardan yurakka shunchalik ko'p miqdorda qon borishi kerak. Bo'ladi. Bu birinchidan varikoz kasalligining sababi bo'lib qolishi mumkin. Varikoz kasalligi semizlikdan avval uchragan bemorlarimizda bo'lsa, semizlik tufayli varikoz simptomlari kuchayib boradi. Asoratlari ham tezroq yuzaga kelishi mumkin. O'shaning uchun ratsionimizdan uglevodlarni olib tashlaymiz, ya'ni oq non, shirinliklarni va gazli, shakarli shirin ichimliklarni ichmasligimiz kerak bo'ladi. Bundan tashqari marinad va tuzlamalarni ham tavsiya bermaymiz, sababi bular tanada ortiqcha suv miqdorini ushlab qoladi, demak, venalarimizga yuklamaning oshishiga olib keladi. Demak, qabziyatni nimaga oldini olishimiz kerak? Qorin ichida qanchalik bosim yuqori bo'lsa, oyoqdan yuragiga qon borishi qiyinlashadi. Shu narsa bo'lmasligi uchun qabziyatni yo'q qilishga harakat qilishimiz kerak. Agar qabziyatga moyil insonlar bo'ladigan bo'lsa, ularga biz tavsiya qilamiz, har kuni ertalab grechkali ovsyanka yoki bulg'urdan tayyorlangan bo'tqalarni yeyishlarini. Bundan tashqari, kuraga yoki olxo'ri yoki bo'lmasam qizil lavlagini ko'p iste'mol qilish ham qabziyatni oldini oladi. Hamma meva sabzavotlarimiz foydali hisoblanadi, lekin tarkibida vitamin C ko'p bo'lgan moddalar, bu birinchi o'rinda o'rmon mevalari va sitrus mevalari
hisoblanadi. Demak, apelsin, limon, mandarin, kivi de juda ham ko'p vitamin C moddasi mavjud. Keyingi o'rinda bizda namatak turadi. Namlamalarni ham ichish vitamin C ga organizmni boyitadi. Yana bizda flavonoid degan modda bor. Bu modda vena elastikligini ko'paytiradi. Bu modda qaysi mevalarda bor? Demak, yorqin rangli mevalarda ko'p uchraydi, ya'ni sariq, olov rang yoki qizil rangli mevalarda uchraydi. Hattoki qizil piyozda ham shu modda ko'p bo'ladi va eslatib o'tishim kerak, aynan shu moddadan, ya'ni flavonoid, ya'ni diasmin moddasidan bizda venotonik preparatlari tayyorlanadi. Bu dorimiz hali pishmagan apelsindan olinadi. Aytmoqchimanki, dorilar o'rniga masalan, sitrus mevali apelsin yoki mandarinlar iste'mol qilish juda ham foydali bo'ladi. Rutin moddasi ham vena devorini mustahkamlaydi. Rutin moddasi ko'proq uchraydi grechkada, yong'oqlarda, yer yong'oqda uchraydi. Bundan tashqari, bulg'or qalampirida ham juda ham ko'p rutin moddasi uchrar ekan. Yashil bulg'or qalampiridan ko'ra bizda qizil bulg'or qalampirida bu modda ko'proq ekan. Umuman bulg'or qalampirini iste'mol qilish rutin moddasi ham vitamin C ga ham foydali hisoblanadi. Rangiga qaramasdan iste'mol qilishimiz kerak. Sariq, qizil, yashil hammasi foydali. Suv haqida gapiraylik. Suv miqdorini, demak, kamida 2 litr iste'mol qilish kerak kuniga. Nimaga biz suvsizlanib qolishimiz kerak emas varikoz kasalligida? Demak, suv miqdorini normal ichsak qonimiz suyuqroq bo'ladi. Bu degani tromblarni oldini oladi degani. O'shaning uchun suv albatta ichish kerak ko'proq. Tashakkur. Menimcha hech nima qolib ketmadi. O'ylaymanki, aynan varikoz xastaligi tashxisi qo'yilgan teletomoshabinlarimiz e'tibor bilan tinglashyapti va o'z taomnomalariga aynan kerakli va foydali mahsulotlarni qo'shib o'tishadi. Rahmat. Sizga rahmat. Keyingi makon O'zbekistonimizda mana shu hamma mevalarimiz bor. Bozorlarimiz to'la, shuning uchun bemorlarimiz bemalol 100% deyarli hammasini olib iste'mol qilsa bo'ladi. Va ko'rsatuvimiz so'ngida biz doimo profilaktika haqida suhbat quramiz. Varikozga uchramaslik uchun, varikozga duchor bo'lmaslik uchun nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Ikkita ko'rsatuv davomida deyarli hamma tavsiyalarni berib o'tdingiz. Lekin agar yana muhimlari bo'lsa, jon deb tinglaymiz. Men har doim bemorlarimga aytaman, eng muhimi kam harakatlikni yo'qotish. Bemor ko'p o'tirib qoldimi, ozgina vaqtdan keyin turib yurish kerak. Yoki tura olmagan holatda ham, masalan, samolyotlarda uchganimizda ko'p turib yura olmaymiz. Oyoqda o'sha maxsus mashqlarini, to'pig'ini, mushaklarini ishlashini kuchaytirish kerak. Ko'p yurish kerak bo'lsa yugurish, eng foydali suzish. Ya'ni tomirlarimizni har doim tonusda ushlab turishimiz kerak. Faqat aktiv harakat yordamida biz shu tonuslarni ushlab turishimiz kerak. Va albatta tana vaznini nazoratda ushlab turishimiz kerak. Agar ortiqcha vazn bo'lsa, o'shani kamaytirish kerak. Bugungi kunda har xil bariatrik operatsiyalar ham kelib chiqqan. O'shalar ham kasallarimizni ozishga juda yordam beryapti. Ortiqcha vazndan ham boshqa qon tomir kasalliklaridan oldini olishga yordam beryapti. Kerak holatlarda o'sha kompression, golf kompression chukilarini kiyib yurish. Bizning ko'rsatuvimizning nomi salomatlik formulasi. Har bir shifokorning ham o'ziga yarasha formulasi mavjud. Agar hamkasblaringiz qarshi bo'lishmasa, yagona bir formulani siz aytib o'tsangiz. Har doim harakatda bo'lish, tanam vazni nazorat qilish va to'g'ri ovqatlanish. Tashakkur. Hozir men har ikkala ko'rsatuv uchun ham sizga minnatdorlik bildirmoqchiman, chunki bu xastalik xalqimiz orasida ko'p uchraydi, afsuski. Ba'zilarda bu nasl suradi, ba'zilar o'zlarining e'tiborsizliklaridan bu kasallikka duchor bo'ladi va o'ylaymanki, aynan mana shu ko'rsatuvlar orqali o'zlarini qiynayotgan savollarga ular to'laqonli javob olishdi. Buning uchun sizga, hamkasblaringizga, barcha-barchangizga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Sog' bo'linglar. Rahmat. Sog' bo'ling.
Bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Savollaringiz, takliflaringiz bo'lsa, salomatlik formulasi chatiga murojaat qiling. Biz u yerdagi barcha savollarni bajonidil o'qib, ularga javob berishga harakat qilmoqdamiz. O'ylaymizki, siz ham sizni qiynayotgan savollarga javob topyapsiz. Bir haftadan so'ng O'zbekiston telekanalida ko'rishguncha xayr. Salomat bo'ling.